Hayda, Boltavoy bilan eşon bog ayting. Boltavoy polvon, yozing. Bostimi? Boltavoy polvon yozing, Xorazm. Ural eşon Surxondaryo. Ekologa. Yozing. Bir trigot, bir trigot kes. Bir trik koy, bir çor sarka. $100 O'zbekistonda 1 million. Amin. Alloh akbar. Ah, kimni nomi? Eshting? Boltavoy polvon. O'zbekistonda bir necha bor katta turnirlarni g'olibi bo'lgan. O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'targan. Juda bir xulqi chiroyli. O'zbekiston uchun kurashgan yigitlardan bittasi xorazmlik Boltavoy polvonga bitta jonni qarsin. Ural polvon o'zimizni Surxondaryo Sherobod farzandi o'sib keladigan yaxshi odobli yigit o'ziga yarasha yaxshi turnirlarda g'olibi bo'lgan o'sib kelayotgan yigit kariga bitta jonni qarsang. Ekran o'rtasiga qo'yilayotgan solim 4 yashar trigot 1 hokkis 1 chori qo'y 1 chori sarka $100 1 million so'm puli bor. Amin. Xudo iqbolingni bersin. Allohu akbar. Ha, qo'yilgan ot to'y bolalarning momasini nomidan. Bo'sh tovoq. Muhammad Karim. Hey, ukalar, iltimos, xalq eshityapsizlarmi meni so'kayapti. Chekkadan ongni. Hey, sizlarga bir-bir zot berib haydayversak-chi. To'g'rimi? Baribir like bos deb iltimos qilyotadi. Biz shunday zot beramiz, haydayveramiz sizlar, davay. Ke hammang yig'ilmang aka. Videochilar, ey videochilar, sal chekkaroq bo'linglar. To'ydi, bilamiz, chekkaroq. Ey, videochi, ey chekkaroq. Chekkaroq, chekkaroq. Ke, Muhammad Karim. Yigitlar. Ke. Muhsin, yetmay qolamiz. Bo'lmaydi bu ish. Almashtirib ko'rish kerak. Shuni tugab ketgandan ko'ra almashtirib ko'rish kerak. Ey, kurashaver sen, erkin kurash. Kurash. To'rtta katta tovoq o'zgaradi, qolganlar olishaversin. To'rtta katta tovoq natija beradi polvonlar. Dadaxon polvon, Suhrob Beg'ati. Ketam, o'ta ketam. Peski, peski. Bolta polvon. Ural Nishon. Ha, olishasan. Kurash, natija bo'lmaydi. Kurash, bo'ldi, bo'lta va. Kurashinglar, kurashinglar. Yahyo, Husni polvon. Nima qilasan, kurashasanmi? Kurashinglar. Qo'yamiz. Katta nima kerak bizga? O'tmaqa. Qani yana kim bor? Olishaydiganing kim bor? Jelagingni almashtirib standart jelak. Mana hali tikilmagan jelak kiyib bor. Bor. Qayda bomba batib yurdim. Bor. Ekonomiya 1 million so'm puli bor. Kurash. Bo'ldi. Bo'ldi o'tirib tur qolgan. O'tirib tur. O'tirib tur. O'zim chaqiraman. O'tirib tur. Kurash, o'tirib tur tashqari. Bo'lay, hammasi chiqarib yuboringlar, bo'lib turmanglar.
Ey o'ta, ey kamerachilar, mana yerda turing, mana mana shular safiga turing. Arqadagi odamlar ko'ryapti, mana u tovoq polvon mana mana yerda turibdi o'zi. Bomba yana boshlading mishingda. Odamlar qariga chiqib ketgan ey. Ekonomda o'z tuyani olib tashlayman. Sen ayaqdan ushlayapsan bomba. Bering, zotini bering. Bari yozilgansan zotingda. To'y davom etaveradi, og'aylar hali zot ko'p. Mana Nurilla aka yillar davomida orzu xaros qilmana shu bugun eldi yiqqan shu duo olish maqsadida nevaralariga. Og'aylar mana Hamza xon ishonma keling. Og'aylar bitta narsadan xursand bo'lishimiz kerak. 5 yil oldin kelgan odam mana shu sangardakda, mana shu holatda shunday rivojlanib ketishiga hech kim tushiga ham kirgan edi. Mana urdi, urdi. Bolta bosdi. Ha, olish endi boshlanadi. Boltaga odam bor. Zotini beringlar. O'g'illar, shuning uchun davlatimizda o'g'illar, gapni quloq solinglar. Mana hozir bir yaxshi gap bo'ldi-da. Mana bolta bo'lgan men Surxondaryoni 15 yildan beri kelib kurashini qildim. Nonni tuzini yeganman, ko'pchilik bilan gurunglashganman, do'sti birodar bo'lganman dedi. Men shu xalqdan roziman dedi. Shu qo'yilgan tirik otni meni nomimdan bironta yigitga qo'ying deyildi. Shu yigitga bitta qarz aytalinglar. Mana haqiqiy shaxs bo'ldim. Otangga rahmat. Ana bitta ot qo'ysa bir-biringni yeysan. Hayda. Ana bolta polvondan o'rgan. Kurashdan har kuni bitta tuyo olsang ham boy bo'lmaysan, shu xalqni duosini olsang boy bo'lasan. Xudo xolasa. Bolta polvonniki bu? Bolta polvon aka men qarang. Nasib bo'lsa bitta otni o'rniga tuyo bolta qo'qsa o'borasiz. Mehmon keldi qildi shu yigit. Shu yigit. Ha, bitta tovoq qilib tashaymiz hozir shu otni. Ey Rimba, olishadimi mana rivon olishtiramizmi deymi oxiri? Ey. Olishasizmi? Ey mujik, bo'ldi tashqariga. Hayding. Hayda mana. Qo'liga ey bu shunday de endi olmasa ketmaydi. Kim qoldi? Olishmagan.